Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsizlik kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda 8 sotu maydonga ega bo'lgan dacha. Adresi Qibray tumanida joylashgan, Ges Qodirovda, Nabrijniy kanalda bo'yida. Juda ham manzarali, yaxshi joyda joylashgan Dashni Garadokda. Aytib o'tganimdek, 8 sotu maydonga ega bo'lgan dacha. Bu hozir dachaning territoriyasini ko'rsatib bo'lgandan keyin imoratning ichiga kirib, xonalarni va planirovkasi bilan tanishtirib chiqishga, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Dachaning territoriyasi kattaroq, o'shaning uchun bir chekkadan boshlab ko'rsatib, tushuntirib beraman. Dacha bo'ylab manzarali va mevali daraxtlar ekilgan. Juda ham ko'p archa. Yaxshi, mana ko'rib turganingizdek. Darchili ekilgan. Va dachaning territoriyasi bo'ylab ariq o'tgan. Bu ariqga suv kanaldan nasos orqali tortiladi va yana dachaning territoriyasini aylanib bo'lgandan keyin qaytib kanalga qo'shiladi yana. Bu joyda tapchan uchun mo'ljallangan joy bor. Suvi bo'yida. Videoni boshidan yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Bizani faqatgina YouTube'da emas, Instagram'da kuzatib boradigan muxlislarimiz ham ko'p. Ayrim sabablarga ko'ra eski akkauntimiz yopildi. Yangi akkaunt ochganmiz, logotipimizni taniysizlar. My House deb yozilgan kulrang logotip. Instagram'dagi muxlislar o'sha akkauntga o'tishinglarni iltimos qilamiz. Bu joyda mana ko'rsatgan joyimda qirg'oq bo'yida ikkita joy tapchan uchun mo'ljallangan. Hozir bittasini ko'rsatdim, bittasi mana yana. Bu joy ham tapchan qo'yib dam olib o'tirishga mo'ljallangan joy. Hovlining territoriyasida kattagina basen bor, razmeri 12 ga 4.5. Va bu dachani oldida yana 6 sotu maydonga ega bo'lgan yer bor. Bu dachani qulay va yaxshi tarafi har tomonlama foydalansa bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, uy qilib yashasa ham bo'ladi. Dacha qilib foydalansa ham bo'ladi, yoki tirichilik qilmoqchi bo'lganlar arendaga juda ham talab katta bo'lgan dacha. Yo atrofdagi dacha sutkasiga 2 milliondan arendaga qo'yishyapti. Bu mana hozirgina aytib o'tgan joy 6 sotu maydonga ega. Shu joyga qo'shilsa 14 sotu maydonga ega bo'lgan kattagina dacha bo'ladi. Bu joy bisetkaga mo'ljallangan joy. Mana mana shu bisetka shu joyga o'rnatiladi. Territoriya bo'ylab fanarlı o'rnatilgan. Kechki payt ham yop-yorug' chiroyli bo'lib turadi. Mana oq qayinni ko'rinishi beryoza o'rishchasiga etganda
ko'pchilik bilsa kerak, hamma joyda o'surmaydi, joy tanlaydi bu daraxt. Mevali ve manzarali daraxtlar juda ham ko'p territoriya bo'ylab, havo juda ham salqin. Shahardan 5 gradus farq qiladi. Bu mana yetib o'tgan basen. Alohida jakuzili katta basen. Uzunligi 12 metr, chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Va oldida bu joyda dushvoy. O dushvoy ichiga kirib ko'rsatmayman. Zaruriyati yo'q deb hisobladim. Palifle o'rnatilgan. Bu mana imoratda ko'rinishi. Bu joyda 3 ta yotoqxona va 1 ta zal bor. Umumiy kvadrati 120 kvadrat metr. Bir qavatli qurilgan imorat. Bu joyda sharsharani joyi. Shu joyga sharshara quriladigan bo'lsa, suv tushib, ariq bo'ylab dachani territoriyasida aylanadigan joy. Bu ko'rib turgan joyingiz darvozaxona, mashina qo'yishga muammo yo'q, hamma kommunikatsiyalar o'tgan. Gaz, svet hammasi shahardan tortilgan. Kanalizatsiya faqat yama qilingan, chuqur qilib kovlangan. 4 yil, 5 yilsiz bezovta qilmaydi. Agar to'ladigan bo'lsa, 100 ming so'mga mashina kelib tortib ketadi. Bu joyda mana eshikdan kiraverishda o'ng tarafda hojatxona bor. Hovli uchun. Va bu konturni katyol bilan alohida bo'ylar qo'yilgan. Bu joyda kattagina stabilizator. Ko'cha devorlar 3 metr tashab imorat ko'tarilgan. Ya'ni bu joydan orqa hovliga o'tsa bo'ladi. Va darvozaxonadan kiraverishda o'ng tarafda kuxna joylashgan. Kuxnani razmeri 3x6. Bu joyda yozgi kuxna. Xolasiydi. O'choqda ovqat pishirsa ham bo'ladi. Shashlik pishirish uchun alohida joyi. Xolaganlar mana gaz balon bor. Gaz zulab, gaz ovqat pishirsa ham bo'ladi. Demak, dachaning territoriyasi tushunarli bo'ldi. Endi uy ichiga kiramiz. Imoratni ichiga kiraverishimiz bilan kattagina zal sifatida foydalaniladigan xol. Bu xonalarni joylash tartibi. 2 ta xona chap tarafda va 1 ta xona o'ng tarafda. Shu chap tarafdagi yotoqxonadan boshlaymiz. Har bitta spalniya komnatani ichida alohida o'zini sanuzeli bor.
Chap tarafdagi ikkinchi yotoqxonani ko'rinishi. Bu xonani mulk egalari bolalar uchun ajratishgan. Bu xonani ichida ham aytib o'tgandek, alohida o'zining sanojili bor. Bu joyda kiyim kechaklarni qo'yish uchun kupeli shkaf. Va kattalar uchun, ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Har bitta xonaning razmerini aytmayman, umumiy kvadrati 120 kvadrat metr. Bu eng katta spalni. Va bu xonada ham sanuzel joylashgan shu joyda. Va bu eshik orqali koridorga o'tiladi. Aytib o'tganimdek, yashash uchun ham, biznes qilish uchun ham yoki dacha sifatida foydalansa ham bo'ladigan yaxshi dacha. Bu koridor orqali o'tib, orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Bu joyda kladovka joylashgan, razmeri 4x4 16 kvadrat metrli. Bu mana hozirgina ko'rsatgan joyim. Sanuzel kattalarni yotoqxonasidan o'tsa bo'ladigan joyi. Va bu eshik orqali orqa hovliga o'tiladigan joyi. Mana basenga chiqiladi bu joydan. Demak, bu dacha Qibray tumanida joylashgan Gesk Qodiriy edi. Orientiri TTZdagi Korzinkadan 6 km uzoqlikda joylashgan, shahardan uzoq bo'lmagan joyda joylashgan dacha. 8 sotu maydonni egallaydi. Bu videorolik reklama asosida bo'ldi. Telefon raqamini yozib qo'yamiz, narxi bilan qiziqarganlar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin.